بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. جمعة كنتي Kur'an-ı Kerim'den devam ettiğimiz dersimiz Sure-i Ali İmran'dan. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu in tuti'ullezine keferu yeruddukum ala a'kabikum fetenqalibu khasirin. Belillahu mevlaikum ve huve khayrun nasirin. Ayet kelimesi gelip tohta genedir. Allah subhanahu va taolo Uhud g'azotidagi musulmon jamoaga bergan dars bu juda og'ir dars bo'lgan edi. Bu og'ir darsda biror bir musulmon kishi ashabi kiromlardan taqriban jarohatlanmaganlari qolmagan edi. Va ko'p ulug' zotlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakalari Hamza ibn Abdul Muttolib boshchiligida shahid bo'lishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga ham ko'p jarohatlar yetgan edi. Bu avvalgi darslarimizda o'tgan edi. Haq yo'ldagi bir jamoa biror o'zining haqiqat yo'lida davom etar ekan, Alloh subhanahu va taolo tarafidan bu jamoa imtihon qilingan vaqtda, ya'ni ko'rinishda ko'p musibatlar ularga yetganda, boshqa jamoalar, munofiqlar xususan, mushriklar, kofirlar bu voqeani g'animat bilishib, bu yo'lning nohaqligiga hujjat mana ular shunchalik musibatlanishdi degan narsani xalqlar o'rtasida tarqatib, bu yo'lning haq davom etayotgan yo'lning musulmon jamoaning haqda barqaror bo'lishligiga shubha solishmoqchi bo'ladi. Bu amal qiyomatgacha bo'lgan munofiqlarning mushriklarning yo'lidir. Bunday noto'g'ri targ'ibotlar ba'zi iymoni zaif bo'lgan kishilarga ta'sir ko'rsatishligi mumkin. Va shu sababli Alloh subhanahu va taolo o'zi saqlasin, na'uzu billah, haq yo'ldan qaytib ketib qolishlari ham mumkin. Alloh subhanahu va taolo iymon keltirgan kishilarni bunday noto'g'ri targ'ibotlardan ogohlantirib, mana bu oyatni nozil qildi. Alloh subhanahu va taolo musulmon jamoaga qachon nido qilgan vaqtda ey iymon keltirgan kishilar deb nido qildi. Kishilar Alloh subhanahu va taolo tarafidan chaqirilinishlikka ular o'zlarining ko'rinishlari bilan sazovor bo'lishgani yo'q. Ular o'zlarining moli davlatlari bilan sazovor bo'lishgani yo'q. Ular o'zlarining manzillarini kattaligi bilan sazovor bo'lishgani yo'q. Ular ko'pchilik jamoa bo'lganliklari bilan sazovor bo'lishgani yo'q. Ular kasbi kamolotlari sababli Alloh subhanahu va taolo tarafidan chaqirilishlikka sazovor bo'lishgani yo'q. Ular Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan sifatlari bilan Alloh tarafidan chaqirilishlikka sazovor bo'lishdilar. Har bir o'rinda musulmon jamoaga xitob qilingan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo ularning iymon sifati bilan chaqirdi. Ey iymon keltirgan kishilar dedi. Ey iymon keltirgan kishilar,
kafirler, kafir bulgen kimselerge eğer itaat kılsaylar, sizlerini evvelgi haletilerge, ular kaytarış mahçı buluşadı. Sizlerini evvelgi haletilerge kaytaradı. Cahiliyet devrede yaşap ötken kişiler, İslam yolu ötüşkellerden kegin, evvelgi cahiliyetinin kançalik, napak, necas yol ekelligini özleri yakşa engleşediler. İslam'ın hakiki yolu ötüşlik bilen insan özünün bütün batkaklıktan pakize alemge çıkkalligini his kıla alışligi gerek. Hususen ashab-ı kiramlar cahiliyet devrede evvelgi baskışlarıdaki haletlerinin hammesini yakşı bilişerdiler de İslam'a ötüşlik bilen ular juda pokiza bir olamga o'tganliklarini yaxshi bilishardilar. Ular uchun agar kofirlarga itoat qilsanglar, sizlarning avvalgi holatingizga qaytaradi degan so'zda qat dahshatli so'z yo'q edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mana Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyatlarda keltiriladi. Salasun man kunna fihi wajada halavatal iman. Üç narsa bor ki, qaysi bir kishida bu üç narsa bo'lsa, iymonning halovat lazzatini tatiydi. Bittasi ayyakunallohu va rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Alloh rasuli unga boshqa hamma narsadan suyumli bo'lsa, birinchi sifat shu. Oxirgi üçüncü sıfat, hazır ki bizi orunge kerek bulgen sıfat, küfürge kaytışlığını yaman körse, huddu otge ulaktırılınışlığını yaman körgendik. Kişi otge ulaktırıladigen halet, unge eğitilse, nihayette bu dahşetlik, korkunçlik buladı. Küfürge kaytışlığını hem, iman lezzetini tatigenden kigin, kaytışlığını şundi yaman körgendigine, İman halavatının tatişlik insanga nasip bo'ladi. Allah subhanahu ve ta'ala mana bu ayette iman keltirgen kişiler sizlerinin safilerini buzmakçı bulgen kafirlerge itaat kılseyler sizlerine evvelgi haletilerge kaytarış edular. Fetenqalibu hasirin sizler ziyankar bulup arkaylarge kaytasizler. İman sıfatiga ega bo'lgandan keyin kishi imondan na'uzu billoh mahrum bo'lib qolishligida ko'ra ziyonkorlik yo'q. Dunyoyu oxiratdagi eng katta ziyon iymoni islom sifatidan mahrum bo'lishlikdir ana. Balillahu mavlakum va huwa khayrun nasirin. Musulmon jamoa haq yo'lda ketayotganda mana Uhud g'azotida yetgan musibatga o'xshagan musibatning bir qismi agar musulmon jamoaga yetsa, doim munofiqlar tarafidan sizlar bu jamoadan chiqinglar, biz yordam beramiz degan narsa doim talqin qilinadi birodarlar. Bunday boshlarga tushgan musibatni doim munofiqlar, mushriklar toifasi g'animat bilib musulmon jamoani saflarini buzishlikka harakat qilishadi va o'zimiz yordam beramiz biz deb ular shunday va'dalarni qilishadi. Alloh subhanahu va taolo ularga mana mu'minlarga xitob qilib balillahu mavlakum balki Alloh sizlarni yordamchilar va huwa khayrun nasirin Alloh sizlarga eng yaxshi yordam beruvchidir deb bizlarga ta'lim beradi mana. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. الله سبحانه وتعالى كافر بولغان kimselerinin kalbiga qo'rquvni tushirishlikni va'da qilyapti. Yaqin kelajakda ey mu'minlar kafir bo'lgan kimselerinin kalbiga qo'rquvni men tushiramiz deyapti.
bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Ular Allohga mushrik bo'lganliklari sabablik Alloh subhanahu va taologa Alloh hech qanday qudrat tushirmagan narsalarni sharik qilganliklari sabablik ularning qalblariga qo'rquv haybatni tushirib qo'yamiz yaqin kelajakda deyapti. Va ma'vahumun nar, dunyoda doim qo'rquv bilan yashashib ularning oxiratdagi o'rinlari, joylanadigan joylari do'zax bo'ladi. Va bi'sa maslaz zolimin, Allohga shirk keltirib o'zlariga zulm qilgan kishilarning joyi qanday yomon joy deb Alloh subhanahu va taolo bizlarga xabar beryaptiki, qachonki mo'min jamoa o'zining iymonini mustahkam saqlab qolar ekan, musulmon jamoa o'zining haq yo'lida barqaror bo'lar ekan, mushrik bo'lgan kimsalarga, kofirlarning qalbiga ulardan qo'rqishlikni, haybatni solib qo'yadi. Ana bu haybat bilan, bu haybat Alloh subhanahu va taolodan qo'rqqanlikning mukofotidir ana. Qaysi bir jamoa Allohdan qo'rqsa, haqiqiy Allohdan qo'rqsa, u jamoadan boshqalarni qo'rqitib qo'yadi. Allohdan qo'rqishlik sifati insonlarning qalbida topilmas ekan, keyin ularning boshqalar ulardan hech qanday haybatlanmay qolishadi mana. Tarix buning tamomiy guvohidir mana. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Madinadagi atroflarda yig'ilgan jamoa, ashablar jamoasi juda ozchilik edi. Ular haqiqiy Allohdan qo'rqishgan edi. Ana atroflarga butun bularning haybatlari tushib turardi mana. Zulm Qur'oni Karimda mana zolim kalimasi ko'p keladi. Zulmning eng kattasi shirkdir. Astaidu billah inna shirka la zulmun azim. Shirk eng katta zulmdir mana. Allohga Alloh bilan barobar qilib boshqa narsalarni sharik qilgan odamlar zolimlarning eng kattasidir. Allohni o'zi yaratgan maxluqlarini Allohga barobar deb ko'rishlik bu mushriklikning eng kattasidir mana. Zolimlikning eng kattasi shirk amalini qilgan kishilardir mana. Alloh subhanahu va taolo Uhud g'azotida o'zining va'dasida sodiq bo'lib iymon keltirgan jamoaga yordam bergan edi. Bular ashabi kiromlarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir toifasini ajratib, tog'ning tepasida merganlar jamoasini qo'yib, bizni g'olib bo'lib mag'lub bo'lganligimizni ko'rsanglar ham bu o'rindan jilmanglar deb buyurgan edilar. Bu buyruqni, ya'ni Rasul sallallohu alayhi va sallamning buyruqlarini buzishlik sababli va ba'zilar tarafidan shu safni ichida dunyo maqsadida g'animat olaman deb g'azotga chiqqan kishilarning bo'lganligi sababli Alloh subhanahu va taolo g'alabani mag'lubiyatga aylantirgan edi. Mana bu xabarni bayon qilib وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. الله سبحانه وتعالى sizlarga va'dasida sodiq bo'lgan edi. Izqahussunahum biiznih, mushriklarni Allohning izni bilan ularning qatl qilib borayotganinglarda Alloh subhanahu va taolo o'zining va'dasida sodiq bo'lgan edi. Hatta iza fashiltum, hatto sizlar o'zaro susayib وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlarida kelishmovchilik sizlarda paydo bo'lgan edi. Merganlarning bir jamoasi ashablarning
g'olib bo'lib turgan holatini ko'rishganlardan keyin bizning bu yerda turishligimizdan manfaat yo'q. Ular g'olib bo'lib ketishyaptilar, biz ham ularga ergashmoqligimiz kerak, shu sababli tushaylik deganlarda ba'zilari Rasul sallallohu alayhi va sallam bizlarning bu yerdan tushmaslikka buyruq qildilar deyishdi. O'rtada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlarini ijro qilishlikda kelishmovchilik paydo bo'ldi. Mana bu narsani bayon qilib va tanaza'tum fil amr, Rasul sallallohu alayhi va sallamning buyruqlarida sizlarda kelishmovchilik bo'lgan edi. Va asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, sizlar yaxshi ko'rgan g'animat, ya'ni moli dunyoni Alloh sizlarga ko'rsatib qo'ygandan keyin Rasul sallallohu alayhi va sallamning buyruqlariga itoatsizlik qilgan edinglar. Minkum man yuridu dunyo va minkum man yuridu al-oxirah. Sizlarning ichinglarda ba'zilar dunyoni maqsad qilib chiqqaninglar ham bor va oxiratni maqsad qilib chiqqaninglar ham bor. Mana bu holatda Alloh subhanahu va taolo sizlarga g'alabani berib turgan soatda summa sarafakum anhum, g'alabani sizlardan burib tashladi. O'n yil islom yo'lida qattiq bir mashaqqatlarni kechirgan, Madinada munofiq yahudlarning firiblarini boshlaridan kechirgan, shu sahobalarning Uhud g'azotidagidan ilgari Badr g'azotida ishtirok etgan va shu Uhud g'azotida yana og'ir bir janglarda ishtirok etgan kishilarning haqqida min kun man yuridi dunyo ichinglarda dunyoni maqsad qilganlar bor degan oyatni tushishligi, birodarlar, insonning qanchalik qalbini Alloh uchun xolis qilishligi qanchalik qiyinligini, bunday kishilar jamoada juda oz bo'lishligiga dalolat qiladi. Hatto Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinib aytiladiki, bu kishi aytdilarki, "Ma kuntu ara anna ahadan min ashabi Rasulillah sallallohu alayhi va sallam yuridu ad-dunya hatta nazala fina yawma Uhudin, astaeedu billah minkum man yuridu ad-dunya va minkum man yuridu al-akhirah." Men dedilar, ashab Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning ichida dunyo maqsadini qilgan kishi yo'q deb bilardim. Hatto Uhud g'azotidagi og'ir jangda bizlarning haqqimizda ichinglarda dunyoni maqsad qilganlar ham bor degan oyat tushgandan keyin shunda bildim deydilarini. Ana musulmon jamoalarda hamma har bir ishni Alloh uchun qilaman, mening amalim xolis deydi, lekin boshlarga tushgan musibatlar ularning amallari xolismi yoinki boshqa ekanligini ochib beradi, hatto o'zlariga ham ma'lum qilib beradi. Alloh subhanahu va taolo o'zining g'alabasini faqat qalblari xolis bo'lgan jamoalar, Allohni rizosini maqsad qilgan jamoalarga berishligini iroda qilgan. Shuning uchun bu yerda Rasul sallallohu alayhi va sallamning buyruqlariga osiy bo'linganligi sababli va g'animatni maqsad qilgan kishilar jamoada paydo bo'lib qolganligi sababli Alloh subhanahu va taolo ulardan g'alabani burdi. Nima uchun? Nima uchun Alloh subhanahu va taolo musulmon jamoaga shunday musibatlarni yetkazadi? Liyabtaliyakum, sizlarni imtihon qilishlik uchun. Imtihon insonlarning boshlariga tushgan musibatlar bilan bo'lgan imtihondagi imtihon yo'q. Bu musibatlar, mashaqqatlar, qo'rquvlar hammasi saflarda qanday odamlar bor ekanligini ochib beradi bizga. Biz buni hech qanday dunyoda bir asbob bilan insonlarning qalbini bilib bo'lmaydigan narsani boshlariga tushgan musibatlar yaqqol qilib ochib beradiki, hatto kishini o'zining ichini tashqarisiga olib chiqib o'ziga ham ko'rsatib qo'yadi. Insonlar osoyishta, hammalari moli davlatlari yonida, uylarida, farzandlarining oldida, kasblari bir xilda ketayotganda hammalari musulmoni komil bo'lib, hammalari bir safda turishaveradilar. Ammo boshlariga bir qo'rquv tushgan vaqtda saflardan juda ko'p odam tushib qoladi.
Yana bir musibatlar yetkende saflardan yana başkalar tushib qoladi. Qalblari faqat Allohning rizosi uchun bog'langan kishilargina safda qoladi. Va laqad afa ankum, Alloh sizlardan bu xatoingizni afv qildi. Vallohu zu fazlin alal mu'minin, Alloh mu'minlarga iymon sifatiga ega bo'lgan kishilarga marhamatli zotdirki, ularning xatolarini bilan ularni doim umrlarini oxirigacha muohaza qilmaydi. Xatolarini kechiradi. Alloh afv qiladi. Allohning afv qilishligi bandasini shunchalik qudratli bo'lib, mu'minlarga bu juda katta marhamatidir. Inson bir o'zining xatosini boshqa odamdan kechirib olishligini osonlikcha buni qabul qila olmaydi, birodarlar. Osonlikcha inson o'zini bilan qudratida teng bo'lgan kishilar insonning xatosini kechirishligi juda qiyin. Alloh shunchalik qudratli bo'lib, hammadan qisos, hammani azoblashlikka qodir bo'lib turib, xatolarini afv qilishligi bu juda katta marhamatli zotlidir. إذ تصعدون ولا تلبون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. مغلوبيات حالتنا أهدتك أغر حالتنا الله سبحانه وتعالى تصوير لب اِذْ تُسْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي اُخْرَاكُمْ. Uhud'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurgan, mergan ashablar özlerinin manzillerden çüştüler. Amirleri ve bir neçe kişiler üyerden Resul sallallahu aleyhi ve sellem'nin buyruklarını buzmasdan kalıştılar. Müşrik askerlerinin bir kısmı bu tog'ning tepasini xoli qolganligini ko'rib, shu tarafga burilib, u ozchilikni hammalarini shahid qilishdi. Va düşmanlar musulmonlarning orqa tarafidan hujumga kelishdi. Musulmonlar, ashablar buni sezmasdan dovdirab qolishdilar. Ana shu vaqtda bular tepalik tarafiga qarab chekinishgan edilar. Bu holatni tasvirlab Qur'oni Karim iz tus'iduna va la talbuna ala ahad. Sizlar tepalik tarafiga qarab chekinayotgan vaqtingizni esinglarga olinglar. Va la talbuna ala ahad, hech bir kishiga qarab qo'ymasdan chekinib ketayotgan holatingizni esga olinglar. Var rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Rasul sallallohu alayhi va sallam sizlarni orqalarda qolib o'rinlardan siljimasdan, ba'zi ashablar bilan birga shu yerda siljimasdan sizlarni chaqirardilar. Ey Allohning bandalari, kelinglar. Ey ashabi shajaratir rizvon, daraxt ostidagi bay'at qilgan kishilar, kelinglar. Ey ashabi bay'at, Makkadagi bay'at egalari oldimga kelinglar deb qichqirardilar. Bütün vücudlarını fido qilgan ashablar bu vaqtda hech bir kishiga qaramasdan, ba'zi kishilar mustasno bo'lgan holatda chekingan bir holat vujudga kelgan edi. Alloh subhanahu va taolo mana bu holatni bayon qilib, "Var rasulu yad'ukum fi ukhrakum", Rasul sallallohu alayhi va sallam sizlarni orqa tarafingizdan ba'zi kishilar bilan qolib siljimagan holatda sizlarni chaqirardi. Fa asabakum ghamman bi ghammin. Ana shu holatda Rasul sallallohu alayhi va sallamning oldilaridan ketganliklariga bular nihoyat darajada g'amgin bo'lishgan edilar. Ular eng suyumlik payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga musibat yetgan holatda tashlab ketganliklariga ko'p achinishgan edilar. Bu ham Alloh subhanahu va taoloning irodasi bilan bo'lgan edi. Bu g'amni Alloh subhanahu va taolo minnat qilib bayon qilyaptiki, shu holatda shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, xalq o'rtasida
jang maydonida Rasul sallallohu alayhi va sallamning qatl qilindi degan xabarni munofiqlar tomonidan tarqatildi. Ana shu holatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tashlab ketgan ashoblar butun vujudlariga yetgan yaralar, mollaridan ajralganlik, qadr qarindoshlarining shahid bo'lganligi hamma holatlarning esdan chiqarib yuborishdilarki, Alloh subhanahu va taolo tomonidan Rasul sallallohu alayhi va sallamga yetgan bir musibat bu g'amni minnat qilib aytayaptiki, fa asabakum g'amman bi g'ammin, sizlarni g'amilarga g'am bilan jazoladi. Ya'ni sizlar jarohatlangan edinglar, moli davlatlardan ajralgan edinglar va qarindosh urug'inglar hammasi shahid bo'lgan edi, yori birodarlar shahid bo'lishgan edi. Mana bu g'amni Rasul sallallohu alayhi va sallamga yetgan g'am bilan jazoladi. Nima uchun? Likayla tahzanu, sizlarda g'amginlik qolmasligi uchun, g'amgin bo'lmay qolishliginglar uchun g'amga g'am bilan jazoladi. Ular Rasul sallallohu alayhi va sallam qatl qilindi degan xabarni munofiqlar tomonidan tarqatilganda, u kishiga yetgan musibatlarni bilishganlardan keyin o'zlarining g'amlari hammasi esdan chiqib ketdi. Ana g'amilarni g'am bilan jazoladi. Nima uchun? O'zingizlardagi yetgan g'amginlikni yo'qotib tashlashlik uchun. Likayla tahzanu ala ma fatakum, o'zingizlardan faut bo'lgan narsaga g'amgin bo'lmasliginglar uchun bu g'amni yetkizdi. Va o'zingizlarga yetgan musibatlarga g'amgin bo'lmasliginglar uchun shu g'am bilan sizlarni jazoladi. Inson haqiqatda shunday bo'ladi. Inson o'zining vujudiga bir kasallik yetib tursa, moli davlatining bir qismidan bir falokat sababli ajralib turgan bo'lsa, biror bir xonadoniga musibat ham qo'shilib turgan bo'lsa, o'zining eng qadrdon, o'zi muhabbat qilgan bir kishiga musibat yetganligini eshitishlik bilan o'zining musibati ko'tarilib ketadi. Ana Alloh subhanahu va taolo ba'zi vaqtlarga insonlarga ba'zi vaqtda g'amlar bilan jazolaydiki, avvalgi g'amlarini ko'tarib tashlashlik uchun. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ana u kishi tirik edilar bu maydonda. Buni bilishganlardan keyin o'zlaridagi g'amni ko'tarilishlik uchun Alloh tomonidan bu g'am yetganligini mana bilishdilar ashoblar. Vallohu xabirun bima ta'malun, Alloh sizlarning qilib turgan amalinglardan xabardor. Sizlarning Rasul sallallohu alayhi va sallamning tashlab ketib tepalik tarafga chekinganinglardan ham xabardor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga oldilardan chekinib ketganliginglarga g'amgin bo'lib turganinglardan ham xabardor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ba'zi sanoqli kishilar bilan jang maydonida siljimasdan qolganligidan ham xabardor. Alloh sizlarning qilib turgan hamma amalinglardan xabardordir. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنه نعاسا يغشى طائفه منكم وطائفه قد اهمتهم انفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهليه يقولون هل لنا من الامر من شيء قل ان الامر كله لله يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الامر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إمام الترمذي إمام النسائي حاكم روايته حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس عن أبي طلحة قال رفعت رأسي يوم أحد وجعلت أنظر وما منهم يومئذ أحد إلا يميل تحت جحفته من النعاس. وفي رواية أخرى عن أبي طلحة غشينا النعاس ونحن في مصافنا يوم أحد فجعل سيفي يسقط من يدي وآخذه ويسقط وآخذه. الله سبحانه وتعالى o'zining shu Uhud g'azotida bergan bir ne'matini minnat qilyapti.
Lekin bu ne'matning qanchalik katta ne'mat ekanligini bilishlik uchun nihoyat darajada inson haq yo'lda qattiq bir charchoq uyqusizlikni boshdan kechirgan kishilargagina ne'mat ekanligi ma'lum bo'ladi. Boshqa kishilar buni ne'mat ekanligini anglasha olmaydilar. Hozirgi o'qilingan hadis sharifda Abu Talha aytadilarki, boshimni ko'tardim Uhud g'azotida va qaray boshladim. Ichimizda ko'p kishilar hammalarining qarasam boshlari shunday quyi pastga tushib uyqusiragan bir holat vujudga kelgan edi. Hammalari boshlari tushib uyqusirashib yana tikka turib yana boshlari tushib shunday bir holatda hamma uyqusiragan bir holatda bo'lib qolgan edi. Alloh subhanahu va taolo buni ne'mat ekanligini bayon qilib ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم الله سبحانه وتعالى sizlarga shunday og'ir g'amlardan keyin sizlarga shunday pinak ya'ni uyqusirashlikni tushirdi sizlarning ichingizdagi bir toifani shu uyqusirashlik qamrab olardi inson og'ir bir charchoqga duchor bo'lgandan keyin bir daqiqa undagi uyqusirashlik uning vujudiga shunday bir yangi bir rohatni bag'ishlaydiki, u rohatni yer yuzidagi hech qaysi rohat bera olmaydi. Bir daqiqa boshining bir quyi tushib yana tiklanib qolishligi unga shunday ne'mat bo'ladiki, dunyoning hamma ne'matini tarozini bir pallasiga qo'ysa, bu ne'mat bilan barobar bo'lmaydi, birodarlar. Lekin buni o'zining hayotini ko'p qismini uyqu bilan, dam olishlik bilan o'tkazayotgan kishilar buning ne'mat ekanligini his qilishmaydilar. Og'ir bir holatlarda bo'lgan, majburan xususan haq yo'lda og'irliklarni tortgan kishilar bir uyqusirashlik uning qalbi uning vujudiga bir hayot bag'ishlaydiki, nima ish sodir bo'lganligini bilmaydi, ammo bir mo'jizaviy bir holat vujudga keladi. Yangi bo'lib qoladi shu holat bilan. Alloh subhanahu va taolo shuncha ne'matlarini zikr qilmasdan bu yerda og'ir bir holatda qiyin bir holatni kechirgan boshlardan kechirgan sahobalarga Alloh subhanahu va taolo sizlarning bir toifalarini shunday o'rab egallaydigan pinak ya'ni uyqusirashlikni Alloh sizlarga tushirdi mana. Bu ne'matini yodga olinglar deyapti. Abu Talhaning boshqa rivoyatlarida biz shunday uyqusirashlik egallab oldi. Biz safda Uhud g'azotida turgan holatimizda mening qilichim qo'limdan tushib ketardi, olavalardim, yana tushib ketardi, yana olardim dedilar. Ana shu bilan insonning qalbiga, butun vujudiga bir rohat bag'ishlanadi. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayral haqqi dhannal jahiliya. Yana bir toifalar ularniga din ishi ularni g'amgin qilmasdi. Ularni o'zlari bilan avora bo'lgan toifalar bor edi. Ular Allohni haqqida johiliy gumonlar bilan nohaq gumonlar qilishardi. Va aytishardiki, "Hallana minal amri min shay?" Bu maydonda bizlarda ham bir huquq bormi? Bu yetakchilikda bizlarda ham bizga huquq beriladimi deb shunday o'rtada shunday fitnalarni qo'zg'atishardi. Avvalgi darslarimizda aytib o'tganimizdek, Abdulloh ibn Ubay munofiq fikriga qo'shilmaganligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yoshlarning fikrlariga qo'shilganliklari uchun qariyalarni qo'yib yoshlarning fikriga qo'shilib ketdi deb ko'p kishini qaytarib olib ketgan edi. Ana bu qaytib ketgan kishilar mana bu vaqtda musibatlarni ko'rishganlardan keyin endi mana o'zlarining fitnalarini boshlashdi. Va aytishardiki, bularga o'zlari muhimmidi? Din ishi muhimmas edi. Bizlarni maslahatlar, bizlarga huquq berilmadi. Hallana minal amri min shay, bizda ham bu yetakchilikda bir huquq bormi, yo'qmi deyshardi.
Alloh subhanahu va taolo ularga rad qilib qul innal amra kullahu lillah. Ish ularniki ham emas. Boshqalarniki ham emas. Alloh subhanahu va taoloning o'ziga xosdir. Din ishi faqat Alloh subhanahu va taoloning o'ziga xosdir. Bu jihad dinni yerda barpo qilishlik uchun mashru bo'lgan. Qalblarning hidoyati, qalblarning to'g'ri yo'lga yo'llanishligi Alloh subhanahu va taoloning ishidir. Qalblar Alloh tarafiga intilsa, Alloh hidoyat qiladi. Hidoyatni yalinib beriladigan narsa bo'lishligini Alloh xohlamadi. Bu yerda din ishi hammasi Alloh subhanahu va taoloning o'ziga xos turini. Yuxfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Ular dillarida sizga oshkor qilgan narsadan oshkor qilishmagan narsalarni ham bekitishadilar. Ularning dillarida bundan ham yomon gaplar bor deb Alloh subhanahu va taolo Uhuddan chekinib munofiqlarga ergashib ketgan kishilarning qalblaridagi holatni bayon qilib beryapti. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna ha huna. Agar din ishidan bizda ham huquq bo'lganda, bizning gapimizga ham kirganda, bu yerlarda biz qatl qilinmagan bo'lardik, buncha odamlar qatl qilinmagan bo'lardi deyishadi. Qul aytingki, ey Muhammad alayhisalom, bu o'lim hayot masalasi insonlar hisobiga bo'lishligi mumkin emas. Law kuntum fi buyutikum, agar uylarda bo'lganinglarda ham labarozalladina kutiba alayhimul qatl ila madajihim, ularning boshiga qatl ya'ni o'ldirilishlik kitobat qilingan kishilar o'zlarining haqiqiy o'rni qabrlarida ko'ringan bo'lishardi. Bir maydonga chiqishlik insonning o'limigagina sabab bo'lmaydi. Bir maydonga chiqmasdan qolishlik uning o'lmasligiga sabab bo'lishligi mumkin emas. O'lim bilan hayot Alloh subhanahu va taoloning ishi. U bir jihad maydoniga chiqishlik insonni qat'an o'ldirmaydi. Jihad maydonidan qolishlik insonni faqat yashashligiga sabab bo'lmaydi. Agar o'lim kitobat qilingan bo'lsa, u o'lim kitobat qilingan kishilar uylarini mahkam bekitib olishgan bo'lsa ham shu yerda ham o'lishaveradilar. وَلِيَبْتَلِيَ اللّٰهُ مَا ف۪ي صُدُورِكُمْ Allah subhanehu ve teala dinni âli kılıçlık için bana bu buyruklarını kıldı. Ularının meydanga çıkışlıkke Allah parman verdi. Ularının kalplerdeki nersen imtihan kılıçlık için. Kalplerde ki nersen insanlar başıge musibet çıkken de cüde hem revşen bulup kaladana. Ularının kalplerde nime bor ekenliğini özlere aitip verişedilerine. Onu bekçilikke özleri hem kadir buluşmayı kaladılar. Dillerdeki hem menerseni çıkarıp ibarış edilerine. وَلْيُمَحِّصَ مَا ف۪ي قُلُوبِكُمْ Kalbilerdeki nerseni alahide halis kılıp acretip verişlik için Allah subhanehu ve teala sizlerge şu musibetini yetkizdi. وَاللّٰهُ عَل۪يمٌ بِذَاتِ السُّدُورِ Allah kalplerdeki mahkem sırlarını bilucudur mene. Yani bu musibetlerini yetkizmezsen ham Allah biledi. Lekin bu musibetlerini yetkizip halklarga hatta özlerige ham haletlerini kalplerde nime bor ekenliğini Allah bildirip koyadı. Kur'an-ı Kerim'nin şu ayetleri göyayın ki agar tilovat qilib, dars qilib o'rganilsa, har bir holatdagi kishilar o'rtasida bo'layotgan voqealarni bayon qiladi. Har bir holatda ham haq yo'lga insonlar hammalari bir xil suratda kirishmaydi. Ba'zilar tiriklik yaxshi bo'lar ekan, haq yo'lda yursang deb kiradi. Ba'zilar shu tarafda ko'pchiliklar yuribdi deb kiradi. Ba'zilar bo'lsa o'zlarining ilgaridan odatlanib kelayotgan narsamiz ekan deb kiradi. Haqiqiy Alloh uchun qalblarni xolis qilib kirgan kishilargina shu saflarda qoladi, boshqalar tushib qolaveradi birodarlar. Va ba'zi aldovlarga hammasiga aldanib, bu narsalardan haqiqat yo'ldagi safdan tushib qolishaveradilar. Mana bu oyat kalimalar o'zi biz ashoblar davrida bo'lgan narsalarni o'qib o'rganyapmiz.
Ammo go'yoki xuddi bizi hozirgi holatimizni bayon qilib berayotgandek mana. Qur'oni Karimning mo'jizligining sirlarini bittasi shu yerga joylangandir mana. Ba'zi birodarlarimiz savol qildilarki, inson bir vafot qilgandan keyin ba'zi ichidagi narsalarni olinib shunday qilib qaytarib berilishligi haqida bu qanday bo'ladi degan savolni shunday qilinibdi. Lekin biz shuni aytamizki, insonni a'zolarini nuqsonlik qilishlik biz islom dinida agar shunday bo'lsa, biz nuqsonlik qilishlikka haqqimiz yo'q. Biz musulmonlarni bu faqat. Biz musulmonlar shuni albatta insonni a'zolarini nuqsonlik qilishlikka bizga haqqimiz yo'q. Lekin ba'zi bir jinoyatlar orqali shu narsalarni qatl qilinganligi, shu narsalarni tekshirishlik uchun bo'lsa, buni tekshirishlikka shuni aniq qisos bor islomda, bu narsalar uchun tekshirishlikka mumkin bu narsa. Lekin inson hayotdagi jasadlaridan nuqson bo'lib qolishligi bilan uning jasadi yo'q bo'lib qolmaydi. U bo'ri yeb ketgan bo'lsa ham inson, u bo'rini qornida ham savol javob bo'ladi birodarlar. Suvda cho'kib ketgan bo'lsa ham, baliq yeb tashlagan bo'lsa ham baliqni qornida savol javob bo'ladi. Bu savol javobning kayfiyati qanaqa biz uni bilmaymiz birodarlar. Savol javob albatta muqarrardir bu mana. Masalalarda borki mana bir kishi daryoda katta qirg'oq uzoq bo'lgan daryo emas dengizlarda shu yerda kemada ketyotib vafot qilgan bo'lsa, masala shuki qirg'oqqa olib borishlik masofasi uzoq bo'ladigan bo'lsa, shu yerda janozasi o'qilinadi, dengizga tashlanadi. Dengizga tashlanib shu yerda shu baliqlarga mana yem bo'lib ketadi. Shu narsani bilinib turib shu yerga tashlanadi mana birodarlar. Shu janozasi o'qilinadi, qirg'oqqa borishlik uzoq bo'ladigan bo'lsa, masala shu. Bun bilan inson ana shu yerdagi hayotni o'zi ko'rilganda inson o'z-o'zi majbur bo'lib qoladi shu daryoga tashlashlikka. Qirg'oqqa olib kelishlik mumkin bo'lmaydigan suratda. Shunga o'xshagan bu yerda biz hozir savol qilinibdi. Iloji boricha biz jasadini nuqsonlik qilmasdan dafn qilishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Lekin iloji yo'q bo'lgandan keyin bun bilan musulmon kishi bir javobgar bo'lmaydi. Agar islom bo'lsa, shu narsani majburiy suratda bo'lmasa, uni ichini ochmaydi birodarlar. Biz endi bu ishlarni qilayotgan odamlar islomda hukmini o'ylab o'lmagan kishilar qilyapti. Shuning uchun biz buni aytganimiz bilan bizning qo'limizdan bu ish kelmaydi hozir. Subhanahu va taolo bemor bor ekan shu duo qiling deb turib, Alloh subhanahu va taolo hamma bemorlarga shifo bersin. Shu qatorda shu kishi mana talab qilgan bemorga ham Alloh subhanahu va taolo shifo bersin. Allohu akbar. Birodarlarimiz duo qilaylik. Alloh subhanahu va taolo mana Zulhijja oyi yaqinlashyapti. Alloh subhanahu va taoloning farziga butun dunyodan musulmonlar ketyapti. Shularning hammalarini Alloh subhanahu va taolo safarlarini behatar qilsin va shularning qilayotgan farz amallarini mana va'da qilingan hajda qabulishligini Alloh hammalariga nasib qilsin. Alloh. Bismillahirrohmanirrohim. اللهم تقبل منا هذه الصلاة واعف عنا مع جميع نقصاناتها بفضلك وكرمك أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والجبن والكسل ومن فتنة المحيا ومن فتنة الممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة عذاب القبر وأن نرد إلى أرض العمر
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الطاهرين الطيبين، وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين. Allah subhanahu ve teala günahlarımızı mağfiret kılsın, ibadetlerimizi kabul kılsın. Şu cuma namazımız, hadislerde vaada kılınken, cuma namazı ikinci bir cuma namazı geçe bulgen günahlarına keffaret deyledi, şundeyi namazlardan kılsın. Mihmallarımız yem Allah subhanahu ve teala kademlerine hasenatlar versin. Allah'a emanet olun.